Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan tez va oson hamda samarali AutoCad o'rganamiz. Assalomu alaykum AutoCad o'rganuvchi. Sizlar bilan birinchi darsimizda AutoCad haqida qisqacha tanishgandik. Bugun ikkinchi darsimiz. Ikkinchi darsimizda instrumentlarni birin-ketin o'rganishni boshlaymiz. Birinchi chizish bo'limidan bu ikkita instrument va qayta ishlash bo'limidan bu ikkita instrumentni o'rganamiz. Birinchi instrumentimiz line deb nomlanadi. Bu line olish uchun meshkani chap knopkasini bir marta bosish yo bo'lmasam klaviaturadan qisqacha L harfini bosib pravilda bossak ham oladi. Line chizish 3 qismda bo'linadi. Birinchi kerakli nuqtani belgilaymiz chap knopka bilan va ikkinchi bo'lib yo'nalishni ko'rsatamiz. O'ngga, chapga, yuqoriga yoki pastga. Bundan so'ng uchinchi bo'lib klaviaturadan o'lcham kirgizamiz. Millimetrda 5000 yoki 5 metr, yuqoriga 4 metr, chapga 5 metr. Bu buyruqdan chiqish uchun escape tugmasini bossa chiqadi yoki meshkadan o'ng knopkasini bossa ham chiqadi. Agar bu buyruqni oxirigacha yetkazishni xohlasangiz, klaviaturadan C harfini bosib pravilni bossangiz, bu chiziq oxiriga yetadi va to'rtburchak holatda keladi. Line chiziqlari bir-biri bilan tutashmagan bo'ladi, ya'ni har chiziqlar alohida turadi. Ikkinchi instrumentimiz construction line deyiladi. Construction line ham chap knopkani bosib olish mumkin yoki klaviaturadan X line qilib olsa ham bo'ladi. Bu construction line'da 3 xil holatda chizish mumkin, ya'ni vertikalniy, gorizontalniy yoki burchak ostida. Birinchi bo'lib vertikalniy chizamiz. Vertikalniy chizish uchun klaviaturadan X line olgandan so'ng pastda mana qisqacha gorizontalniy, vertikalniy yoki ingliz tilida burchak degan holat anaqani ko'rsatib qo'ygan. Birinchi gorizontalniy chizish uchun klaviaturadan H ni bosamiz va bizga gorizontalniy holatda chizish imkoniyatini beradi. Vertikalniy chizish uchun klaviaturadan V harfini bosib chap knopka bilan bosib chizish mumkin. Burchak ostida qanaqa chiziladi? Burchak ostida klaviaturadan A ni bosamiz pravil bilan va klaviaturadan burchak kirgizamiz, masalan 45 gradus va pravil. Bizda 45 gradusda chizib beradi. Qayta ishlash bo'limida birinchi instrumentimiz bu o'chirg'ich. O'chirg'ichni ham qisqacha klaviaturadan ham terish mumkin. Klaviaturadan E harfini bossak oladi. Bu qanday foydalanamiz? Chap knopka bilan belgilab, o'ng knopkani bosganimizda o'chiradi. Agar hammasini olishni xohlasangiz, ketma-ket bittada yoki ketma-ket belgilash mumkin. Ikkinchi instrumentimiz bu kopya olish. Kopya olish ham xuddi shunaqa. Chap knopka yoki klaviaturadan C
O'ni bossa kopiyani oladi. Kopiyani obyektni shunchaki chap knopka bilan belgilab olib, o'ng knopka bilan tasdiqlaymiz va kerakli nuqtadan belgilab, obyektni belgilab, o'ng knopka bilan tasdiqlab, kerakli nuqtani belgilab va razmer kirgizamiz. Klaviaturadan 5000 oralig'ida tashlab beradi. Yoki 10,000 oralig'ida. Buni ham o'lchab ko'rishimiz mumkin. Buning uchun dimension panelidan birinchi turgan instrument bilan o'lchaymiz. Buning uchun chap knopka bilan belgilab olib, yo bo'lmasam klaviaturadan T, L, I ni olib belgilashimiz ham mumkin. O'lchash uchun birinchi obyektdan birinchi nuqta va ikkinchi nuqtani ko'rsatib, yo'nalishini ko'rsatsa bo'ldi. Mana 5000. Ikkinchi kopiyamiz 10 metr oriqlarda qilgandik. Mana o'sha razmerda. Keyin sizlar bilan biror bir narsa chizib ko'ramiz. Masalan, kubik. Line olamiz. 400 razmer kirgizib, rolik bilan, nechkan rolik bilan yaqinlashtirib va darslik chizishda davom etamiz. Chapga 400 va shunchaki close qilib buni tugatamiz. Endi yana qo'shimcha narsa, bu past qismda gradus ostida chizadigan panelimiz bor. Unda mana bu stirlikada shunchaki chap knopkani bossak, har xil graduslarda bor. 5, 10, 15, 18 har xil. Bizga eng keraklisi hozir 45 gradusda chizamiz. Line olamiz va 45 gradusda 400 o'lcham kirgizamiz. Kopiya olamiz. Chap knopka bilan belgilab, o'ng knopka bilan tasdiqlab, kerakli nuqtadan ushlab, kopiya qilishni boshlaymiz. Chap knopka bilan. Bunda ham xuddi shunaqa. Mana va общий ushlab yana bilan kopiyalaymiz. Mana AutoCad o'rganish uchun bugungi darsimiz shundan iborat. Keyingi darsda ko'rishguncha, agar bu darsda qanaqadir bir savol bo'lsa, video pastida yozib qoldirsangiz, keyingi darsda to'liqroq tushuntirishga harakat qilaman. Rahmat.